Salahiddin Muhiddinov. Ha, Salahiddin Muhiddin degan birodarimiz. Qora aka, shu ichimliklarni yutib olish niyatida sotib oladigan bo'lsak, qimor bo'lib qolmaydimi debdilar. Qimorning ta'rifi kimdir yutqizgani evaziga yutsangiz qimor bo'ladi. Kimdir yutqizish evaziga yutsangiz qimor bo'ladi. Siz uni o'sha yutuqlari chiqsin uchun deb olsangiz, uni qimor bo'lmaydi. Qimor oson yo'l bilan pul topish, maysir o'zi yengil yo'l tanlash va birovning yutqizgani evaziga pul topishga aytiladi. Joiz emas. Lekin bu o'yinlarda o'zi odatda o'shancha qiziqtirish uchun shunaqa o'yinlar tashkil qilinadi o'zi. Ya'ni u birov yutqizgani evaziga yutmaysiz unda. Odatiy narxda olasiz, odatiy narxda. Va chiqsa yutuq inshaalloh yaxshilikka deydi. Shunga qiziqadi odamlar, o'sha narsani savdo qilib olishadi. Inshaalloh yaxshilikka bo'ladi. وانتشت روحي